Assalomu alaykum aziz kuzatuvchilarim, salomatmisizlar? Ro'za Ramazon oylarida ilohim xayrli kuch-quvvat bersin. Charchamayapsizlarmi desam ham, ana ro'zaga qarshi chiqib qolgan bo'lmay, bu oyda yetishganiga shukr. Alhamdulillah. O'zlaring tanijonlarni sog'mi oila a'zolarim bilan. Ilohim yer yuzi tinch bo'lsin. Koreyadagi hayot ko'rsatishda davom etaman, xudo xolisa. Mototsikllarni ham ko'p qo'yishaveradi bular. Nimani qo'ysa qo'ygan joyda turaveradi. Mana kamera yo'q. Kamera mana qo'yilgan yo'q, mana ikki tomonida ham. Kamerasiz ham hali bulardi. Bizdan ham ko'ra e'tiqodi kuchli o'xshaydi. Men hozir atela Koreyalik Muhammad Qori Nozi bog'chasi bugundan ishladi. Bugun 3-mart. Hammani avvalambor ayyom buni issiq kunlarga yetkazganiga shukr. Koreyada hali sovuq. Rosa isib ketgani yo'q. Men hozir atela bu yoqlardan yuramanki ko'rsatib boraman. Koreyadagi Muhammad Qorini hayotini aytib gapirib ko'rsatib yoraman deb vaqt bo'lmayapti, imkon bo'lmayapti. Men shular ham hozir turibdi men. Bir o'g'irlik yo'q. Archalarni ekishib atrofiga o'tiradigan joy qilib qo'yishgan. Bular yozda juda ham chiroyli bo'ladi, sharsharalar tushib turadi. Bolalar uchun kutib turadigan ota-onalar uchun ham sharoitlar, o'tirish joylari. Ana ham oldinga qurilgan o'zi bo'linib turibdi, ana so'richi. Ochiq so'ri deymizmi, supa deymizmi? Ishqilib. Amaki ham mana ham kuchugini aylantirib, ham o'zi fizaretga qilyapti. Nimalarga yugurish bilan bog'lish mumkin emas. Sizga ko'rsataman deb o'ylayapman. Odamlar yugurish uchun yumshoq doroshkalar solib qo'yishgan. Avvalo Allohdan yer yuzini tinchlik bo'lishini so'raylik, ko'pchiliklashib. Ilohim Eron bilan boshqa davlatlar o'rtasidagi o'zaro nomutanosibliklar ilohim xayrli bo'lib bir-birlariga yuzlarini issiq qilsin. Podsholarimizni Misrlarni ham chiroyli qilib solib qo'yishgan. Mana bu yerda ham yo'q. Pachaq bo'lib ketsa ham bular olishmaydi. Egasi olib Misrga tashlamaguncha birov tegmaydi. Ham bu tomonidan chiqish maydoni, ham mana bu yoq tomondan chiqish maydoni yo'lagi, ham mana anaqalar uchun, kalaskalilar uchun, nogironlar uchun so'laylar qilib qo'ygan. Muhammad Qorini bugundan o'zi 2-mart, 3-martdan maktablar qishki kanikul tugadi o'quvchilarga ham. Yana bayram bo'ldi. Jumadan boshlab Muhammad Qoriga ham yana qanaqadir bayramlar ekan. Rosa so'roqchi bo'lgani ham jigilab xo'jalab turadi. Mana ham sakkilar turibdi. Pachaq olib ketsa ham musulga mana oldida musulxona olib chiqib tashamayapti. O'z egasini. Zo'rchi. Atela bu tomondan yurdim men. Yosh ulug' onamizni qilgan ishlarini ko'rsataman deb yurdim. Hozir bu tomondan yuribdi. O'tib ketib qolibdi ozgina. Ozgina o'tib ketib qolibdi. Ataylab sizlarga kadr olaman. Yosh ulug' onaxon. Bor oldin ham olganman, mana hammomchasi qilib. Qo'ynaqa hammomni menimcha adashmasam. Mana nima qilib o'rab qo'yibdi. Turpoqlar bilan. Nima kilonkalar bilan ustini yerlarini ustini o'rab qo'yibdi. Ekish uchun joy tayyorlaydilar, o'rab hamma yo'g'ini yig'ishtirib ekin maydonlarini chiroyli qilib qo'yibdilar. Hali o'zlari